Kataloniyanın Barcelona klubu hücumçusu Lionel Messi 2017-2018 yıl mavsumu yakunlarına göre Oltin Butsa sovrinini qo'lga kiritdi. Messi İspanya chempionatining 36 ta o'yinida maydonga tushib 34 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. İkinci o'rinda Liverpool hücumçusu Muhammad Salah egallagan bo'lsa, 3-chi pog'ona Tottenham a'zosi Harry Kane'ga nasib qildi. Lionel Messi 34 ta gol 68 ochko, Muhammad Salah 32 gol 64 ochko, Harry Kane 30 gol 60 ochko. Shu tariqa Messi 5 marta oltin butsani qo'lga kiritdi va bu borada yangi rekord o'rnatib, eng yaqin ta'qibchisi Cristiano Ronaldo'dan o'zib ketdi. Portugaliyalik futbolchida shunday sovrinlardan 4 tasi bor.